Demak, biz bugungi videoda ko'plab open packlar va extra time'ning yangicha usulini ochib ko'ramiz. Assalomu alaykum hammaga. FC Mobile ishqibozlari. Sizlarni ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman. Demak, biz bugun 103 109, ya'ni Totsdan birinchi pakimizni ochib olamiz. Boshlab olamiz. Qani ketdik. Birinchisi Van Basten ushlarimiz balki. 103 dan 109 gacha. Qani bonusni игрок. Ochib olamiz. Hoppa, Argentina. Darvozabon Marsel, Olimpik Marsel. Rulli. 103 Rulli. Demak, ligaga a'zo bo'lganimiz uchun beradi buni. 10 mingtagi bizda 10 mingta bor. 102 dan 109 gacha ochib ko'ramiz do'stlar. Bundan ham yaxshi o'yinchi berish mumkin albatta. Nega endi yo'q? Qani ketdik. Qani seti xayrlik. Nimalik? Qani bayroq? 102 Solskjaer. Solskjaermi? Biz endi Division Rivals'ga o'tamiz va do'stlar, bizda tekin paklar bor ekan, bir nechta. 3 ta bor ekan. Qani ochib ko'ramiz. Birinchisi 100 dan 109 gacha o'yinchi beradi. Iltimos, maksimalni ushlaylik, maksimalni, faqat minimalni beryapti bizga. Maksimalni ushlashimiz kerak. Maksimalni. Yo'q, minimalni. Xato. Albatta xato bu. Albatta bu xato. Xatodan keyin esa yaxshiroq o'yinchi kerak bizga. Qani ikkinchi tekin pakimiz. Tekin pak deb endi minimal o'yinchi beraveradimi? Qani maksimal. Yana shumi? Kim bu bola o'zi? Futbolchi bo'lganligini o'zi xatomi deyman-da. 102 dan 109 gacha. Hop. Qani? Yaxshi. Chexiyami, Bolgariyami, SB. Xo'sh. 105 Hansko. Hansko 105. Yomon emas. 105 Hansko. Hop. Bizning tarkibimizdan joy oladimi, yo'qmi ko'rib chiqamiz keyinchalik ko'rib chiqamiz. Hop, yana 3000 ta olmosimiz qoldi. Biz qaysi pakni ochsak bo'ladi? Yo'q, biz Division Rivals'dan mana 10 mingtalikka 105 dan 109. Bizda 10 mingta yo'q ekan. 10 mingta, shuning uchun 1,5 mingta ochamiz. 3 ta ochsak bo'lar ekan. Limited bundle. Ketdik. Fransiya. Hayajonlantirma bizni. Ko'rsatmasdan. Labordi. Ikkinchi imkoniyat. Ketdik. Norvegiya SDM, Olimpik Marsel,
Oo, Højbjerg 106 Højbjerg Olimpik Marsel o'yinchisi. Endigi navbat 107 gami, 105, 106 ushladik. Xo'p, endigi navbat 107 gami yoki 109 gami? 107 ushlab keyin 107, 109 ushlaymizmi? Qani ketdik. Xo'sh, bu bayroq hisobi Parijlik himoyachi Pacho. Xo'p, bizda qolmadi bu. 3 ta maksimalni ochib oldik. Bundan 106 ushladik sidim. Markaziy yarim himoyachi. Bizga hop. Yana qaysini ochsak bo'ladi? Ekstra time'ga navbat berib yuboramizmi oxirida 109 tushib bersa? Nima deysizlar? Van Basten tushsa. Yo'q, bunga yetmaydi. 10 mingta bo'lganda ochardik shuni 105 dan 109 gacha. 109 ushlaganlar bormi o'rtoqlar o'zi? Kim 109 ushladi? Kommentariyada yozamiz. Kommentariyada 109 kim ushladi o'zi? Demak, ekstra time'ga navbat berib yuboramiz. Bizga 11 mingta bor edi. 12 mingta xatoni tiqib yuborsak, bizga yetib qoladi. Va bu ekstra time ochishimiz xato bo'lmaydi degan umiddamiz. To'g'ri bo'ladi bizningcha. Biz kutgan yangi ekstra time bunga hop 12 mingtalikka yangilandi va oldingi tokenlarimiz kuyib ketdi. Afsuski. Bilmayman, qayerdan topishni bilmayman o'rtoqlar. Kuydirib yuborishdi xullas. 11300 yetmas ekan. Demak, yana bitta xatoni tiqamiz. Yana bitta xatoni tiqsak, bizda xato bo'lmaydi. Bu hammasiga bir xil berar ekan-a? 101 ga ham, 103 ga ham. Nimaga unaqa? Qani adolat? Xo'p, ekstra time'ga navbat. Va nihoyat biz kutgan damlar oxiriga olib qo'ydik. Shunga yarasha yaxshiroq minimalni 107 o'yin ushlaymiz degan umiddamiz. Albatta maksimalni 109. Ko'p cho'zib o'tirmaymiz. Ochamiz. Ketdik. Hoppala, 3 ta. 102, 104. 104. Cuadrado, Andri Santos, Guisant. Shu yaxshimi? 125 nima ekan bu? Shuni olib ko'ramiz. Bizda boshqa variant yo'q do'stlar. Umuman yo'q boshqa variant. Yaxshiroq o'yinchi kutgandik. Biz. 100 taga mana qilib berar ekan. Buni ham ochib ko'ramiz hozir. Botganini. Extra time. FIFA qotma iltimos. Maksimalni 109 ber bo'ldi, keyin qotsang ham mayli. 100 taga ochib ko'ramiz. Yana shuni berdimi? Yana shuni berdim hozir. Nima qilish kerak endi? Do'stlar, aytinglar, nima qilish kerak? Bu ekstra time'ni ochish kerakmi, ochmaslik kerakmi hozir? Buni ochgandan foyda yo'q-ku umuman. Nima qilish kerak?
Hop. Hop, bugun maksimalni 105 106 ushladik bitta, lekin 109 chiqqan joyda ular. Unchalik ham zo'r o'yinchi bo'lmaydi. Mana buni ko'rishni ham xohlamayman. Exchange. Hop, bundan mana bunga tiqorsak bo'ladi, macholarni hammasini. Macho, sacho, gacho. Tiqsak 40 berar ekanmiz. Juda kam. 1000 tani qanaqa qo'yishimiz mumkin endi. Bunga 60, 106 ga bunga 30. Ha do'stlar, bugungi video roligimiz open packlarimiz shulardan iborat. Ko'rib turganingizdek, hammasini ko'rib chiqdik open packlarni. Division Rebels ochdik, Extra Time ochdik. Unchalik ham omad kulib boqmadi. Like bosishni esdan chiqarmang. Bosib qo'yaveringlar mayli. Kanalga ham obuna bo'linglar. Fikrlarini kommentariyada kutaman. Hammaga omad do'stlar. Ko'rishguncha.